Xohlagan odam qimmat bo'lsa ham, arzon bo'lsa ham, kim qo'rqsa samolyotdan mashinada ketadi, mashinada ketishdan qo'rqsa samolyotda ketadi. Buni hech kimga farqi yo'q. Eng hozirda samolyot narxlarini ham bizning xalqimizda bir maqol bor. El boshiga tashvish tushsa, qorni katta. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, aziz obunachilar, Yo'ldoshbek Karimov kanali uchun alohida yana bir marta chegaraga kelib, mana Astraxandagi karavozik postiga kelib, buyurib qaror qildik. Assalomu alaykum aziz obunachilar, bizni kuzatib turgan vatandoshlarimiz, qadrli aka-uka, opa-singillarimiz, yurtdoshlar, ushbu videoni albatta o'tkazmasdan oxirigacha ko'ramiz. Jonli chegaraga borib, chegarada jonli haqqoniy nima bo'lyapti, qanaqa vaziyat, kirdi chiqdi qilsa bo'ladimi, yoki ketsa bo'ladimi, yoki kelsa bo'ladimi degan savollaringizga javob olishingiz mumkin. O'sha bizni hamkasbimiz Volga Migrant kanali adminini yana biz chegaraga jo'natdik, chegarada jonli video qilib bizga jo'natdilar, chegaraga borib, kecha kechqurun borganlar chegaraga. Hurmatli do'stlar, o'sha videoni albatta videoni o'tkazmang, oxirigacha ko'ring. Birinchi kommentariyada Telegram kanalimiz silkasi bor, albatta o'tib obuna bo'lishni unutmang va videoni like bosib, kerakli joylarga, barcha sotsiyetik tarmoqlarga podlitsa qilib tarqatib tashlaymiz qadrli vatandoshlar. Taksi xizmatini ham videoni o'sha oxirigacha ko'rsangiz, taksi xizmati, taksida kim ketmoqchi bo'lsa, taksi telefon raqamini ham ko'rishingiz, telefon qilib gaplashishingiz mumkin. Taksi hozirda bicha ozgina qimmatroq, keyin bundan keyinchalik arzonroq bo'lishi mumkin. Videoni ko'rsalaring, o'zlaringning telefon raqamiga qo'ng'iroq qilib bemalol gaplashishlaring mumkin. Va undan tashqari, hozirda Moskvadan ketishga harakat qilmang. Moskvadan siz u yoqqa borgungacha juda qimmatga tushib ketasiz. Sababi hozir o'zi 13 mingdan boshlab 15 minggacha bo'lgan narxda olib ketishyapti. Endi unda prosta yuk ko'plar ketishi mumkin, ko'p yuk olib ketmoqchi bo'lganlar. Keyin negativ yozadiganlarga birinchi ochiqda aytib o'tmoqchiman. Hozir sababi shunaqa qimmat narxlar, mashinada ketish ham demakki, hozirda oson emas ketish. Xohlagan odam qimmat bo'lsa ham, arzon bo'lsa ham, kim qo'rqsa samolyotdan mashinada ketadi, mashinada ketishdan qo'rqsa samolyotda ketadi. Buni hech kimga farqi yo'q. Eng hozirda samolyot narxlarini ham bizning xalqimizda bir maqol bor. El boshiga tashvish tushsa, qorni kattalarga bayram degan bir naql bor vatandoshlar. O'shaning uchun havo yo'llari aviakompaniyasi ham bilmadim, chegirma qilamiz deb hech qanaqa chegirma, narxlar naborot 20 ming, 25 ming bo'lib yotibdi. Hayronman, nimaga bunaqa? Xullas 9 maygacha bo'lgan narxlar juda nihoyatda sezilarli darajada ko'tarilib ketgan. Endi bilmadim, hayit bayramiga podarka bo'lsa kerak bu endi yo'lovchilarga va undan tashqari qolgan reyslar ham ko'tarilib ketgan. Bizda doim shunaqa bir qanaqadir bayram, qanaqadir bir tashvish bo'lsa, qorni kattalarga doim shunaqa bayram bo'ladi. Bundan xafa bo'lish yo'q, bu doimiy bo'lib kelyotgan hodisa vatandoshlar. Videoni albatta o'tkazmasdan oxirigacha ko'ramiz. Batafsil o'zingiz eshitib ko'rishingiz mumkin va taksi xizmati nomeri ham bor. Taksi xizmati nomerini ham o'zingiz ko'rib, telefon qilib gaplashishingiz mumkin. Hozirda Moskvadan borsangiz sizga qimmatga tushib ketadi, undan ko'ra hozir o'zi taksi qimmat. Kimda kim agar Volgograd, Voronezh, Rostov, Istra va Voronezh o'sha tarafdagilar yaqinroq, ko'p rasxod qilmaydi, borib mashinada ketsa bo'ladi. Ushbu videoni albatta oxirigacha ko'ring, kerakli joylarga albatta podlitsa qilib tashlang aziz vatandoshlar. Xudo xolasa, agar avtobus arzon avtobuslar qo'yilsa yoki poyezdlar qo'yilsa, video roliklarimizda sizlarga yetkazib borishga harakat qilamiz qadrli yurtdoshlar. Albatta videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'rishda davom eting va like bosib, kerakli joylarga podlitsa qilib qo'ying. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, aziz obunachilar, Yo'ldoshbek Karimov kanali uchun alohida yana bir marta chegaraga kelib, mana Astraxandagi karavozik postiga kelib, video olishga qaror qildik. O'zim ham yo'limiz tushgandi. Kimda kim mana ketmoqchi bo'lsa, mana Volgograd, Voronezh, Rostov-na-Dono, Krasnodar taraflaridan bemalol ofitsiant telefon raqamini qoldiriladi. Yo'ldoshbekka aytamiz. Ketish bo'lyapti, kirish yo'q. Shu narsa muhim, bular muhim, diqqat bilan eshitinglar. Lekin ketish O'zbekistonga bor. Hech kim patent yo registratsiya unaqa narsa so'ramayapti. Faqatgina shu pasportingiz, migratsion kartangiz bilan o'tib ketaveryapsiz. Ketish bo'ldi do'stlar, ishonchli, hamma narsa xudo xolasa. Mana bu yerda mana Largusimiz turibdi. Volgograddan, Voronezhdan, Krasnodardan, yaqin shu Volgograd atrofidan, Astraxan taraflardan ham ketmoqchi bo'lganlar bemalol murojaat qila olasizlar xudo xolasa. Ishonchli 100%. Shu yerda mana shu yerdan O'zbekistondan yo Qozog'istondan mashina almashmaydi. Shu yerda o'zida bitta mashina almashiladi. To'g'ri Urganchgacha boradi. Faqat Xorazmgacha taksi xizmatlarimiz. Xorazmdan bilasizlar, bu yoqqa O'zbekistonga kirgandan keyin Xorazmday bir Urganchda shaharda xohlagan o'sha O'zbekistonning barcha shaharlariga borishingiz mumkin. Xullas kalom obuna bo'lib qo'yasizlar. Mana bu yerda hozir odamlar o'tib ketdi uje. Biz ulgurmadik, yaqin borib videoga olish mumkin emas, chegara punktiga. Shuning uchun
murojaat qilib do'stlar xohlagan nima yo'llaringiz bo'lsa hammalaringizga omad hamlaringizga.